Boy hayotiy tajribaga ega, yurt ravnaqi, el farovonlik yo'lida fidokorona mehnat qilgan nuroniylarning umr yo'li yoshlar uchun ibratdir. Termiz shahrida o'tgan 3 avlod uchrashuvida xalqimizga xos ana shu ezgu qadriyat namoyon bo'ldi. Keksalik inson umrining donishmandlik pallasi. Qarisi bor uyning parisi bor hikmatining mazmuni ham shunga ishora. Azaldan xalqimizda biror ishni boshlashdan avval yoshi ulug'lar maslahatini olish odatga aylangan. Ayni paytda ushbu xalqona qadriyat davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Shundan bo'lsa kerak, uch avlod uchrashuvi ma'naviy ma'rifiy tadbirlarini o'tkazish an'anaga aylandi. Surxondaryo viloyatida ham turli millat va avlodlarga mansub insonlarni birlashtirgan navbatdagi do'stlik va mehr bayrami Termiz shahrida tashkil etildi. Keksa avlodlarning tabiiy burchi bor. Bu yoshlarni mana shu tarbiyalashda o'zining kuch-quvvatini fan nasihatlari bilan qatnashadilar. Bundan keyin har bir mahallalar o'zining mana shu uch avlod uchrashuvlarini reja asosida o'tkazib boradi. Maqsad shuki, yoshlar bilan, yoshlarning sijoati bilan, g'ayrati bilan keksa avlodlarimizning hayot tajribalarini, namunalarini birga olib borish, ularni vatanparvarlik ruhida, odob-axloq ruhida tarbiyalashda biz jalb etishimiz kerak. Dastlab tadbir doirasida milliy hunarmandchilik ko'rgazmalari tashkil etildi. Unda milliy qadriyat va urf-odatlarimizni o'zida mujassam etgan buyumlar namoyish qilindi. Nafaqat milliy qadriyat va urf-odatlarimizni o'zida mujassam etgan ko'rgazmalar bilan, balki dilkash suhbatlar, xayrli amallar bilan ham barchaning xotira daftariga muhrlanadigan bo'ldi. Prezidentimiz butun O'zbekiston xalqi murojaatlarida ham shu narsani taklif qildilar. Najot bilimda, najot tarbiyada, najot ta'limda dedilar. Yoshlarga biz ibrat bo'lsak, namuna bo'lsak, yoshlar o'shanda o'zining hayot yo'llarini anglab oladi, o'zlarining hayot yo'llarini tanlaydi. Samimiy munosabatlar, o'zaro suhbatlar bir dasturxon atrofida davom etdi. Tinchlik, osoyishtalik, millatlararo totuvlik, bag'ri kenglik, muhitini ko'z qorachig'idek asrab avaylash masalalari anjumanda so'zga chiqqanlarni o'rida dasturxon atrofidagi guringlarda ijro etilgan kuy-qo'shiq va raqslarda ham alohida ajralib turdi. O'zbekiston taraqqiyoti yo'lida bir musht bo'lib mehnat qilish kelgusi avlodlarni shu ruhda kamol toptirish muqaddas burch ekani yangradi. Yoshlarni qo'ltiqqa tortib ularga g'amxo'rlik qilish kerak, chunki ertangi farovonligimiz bizning ishlarimizni yanada rivojlantiradigan mana shu yoshlar-ku. Tadbir yakunida el yurt ravnaqiga munosib hissa qo'shayotgan 3 avlod vakillariga esdalik sovg'alari berildi.